Sen o sende görürsen de makilişini kolumda. Ben sen ıskırtı biz kolumda tanıyım ben. Sen memine oluşma. Iskırtlığımı kattan bile. Sen memine oluşma diye beni oluşma sen ıskırtsan sen. Şunu etsen mi? Bette şalla kalı kalı rol oynama bile bu nakli. Rol oynama. Rol oynama Gülü. Rol oynama diye ben. Ey menge rol oynama ey. Bir parasat, menge rol oynama. Men nimasi? O boshqalarga o'ynaysan rolingni. Men hech kimga rol o'ynamayman. Bu TikTokda men chali sizni hurmat qilaman. Menga shanglama Guli. Men men bitta narsaga olishsam qon yig'latib qo'yman Guli. Olishma. Qaraqanda meni qachon hojaga qo'yib. Ey qara orqangdan kelgan vallomatini oldiga chiqaman. Vallomatini. To'g'ri gaplashing, to'g'ri gaplashing. Ey, yana aytyapman, mana telefon nomerim. Orqangdan kelgan vallomatinga chiqaman. Telefon nomeringiz yaxshi bilaman juda. Telefon nomeringiz aytmay. Ha, bo'ldi bilsin. Uchani uchun ma'mina olishmi? Kimsiz bilan? Siz men bilan olishyapsiz. Haqiqat, kim? Mani oldimda beparosatga o'xshab ko'shanma bo'lmasa. Rost keldingmi? Mani oldimda ko'shanma. Mani dalsani padisha qo'yilgan dalboyoblarning oldida ko'rishar. Ularga yoqishing mumkin. Ularga pok qo'y bo'lishing mumkin. A shuncha janjalni ichida batirga. Menga qarang, inangni ham bor, batirga nima bor? Ey, shuncha gapni ichida batirga nima bor? Ey, tinti. Siz ham yotib olmasdan o'rningizdan turib o'ynang, batir. Tushundingizmi? Turib o'tir. Men batir o'ynamayapman. Men sabr batir o'ynash niyatim ham yo'q. Men hech kim bilan batir o'ynash niyatim yo'q. Yibillati. Bul hammada bor naq qobiliyat. Hammada imkoniyat bor o'qasi zakas qilib. Yo'q oldimda bular ko'shani o'tiribsan bular. Nima deyishim kerak men? Ha, qilaysizmi deyishim kerak men. Guli. Men bilan olishma ki. Men bilan olishma. Hech kim tanimasa sen yaxshi bilasan mani. Yana olishsang ko'rasan-ku nima bo'lishi. Men nima siz bilan olish, siz o'zingiz gapiryapsiz menga. Siz oldin o'zingizga anaq qiling. Qanday gapimi? Tushundingizmi? Bilmayman, menga tushundingizmi qilma. Yo'limdan yo'qol bo'ldi. Turib o'tirib gaplashing, nima yotib oldingiz o'zingiz? O'zingiz nima yotib oldingiz? Bugun yotib qolman, nima qilasiz? Nimaga yotasiz? O'tirib o'ynang batilda, tushundingiz? O'tirib o'ynang. Men batil o'ynashni yaxtimmi? Men nima qilaman batilda? Batil sallaga qiziq. Menga emas. Batil bizga qiziq ekan, sizga qiziqmas ekan, qarang. Yo'q, vaqt kelganda turvali o'ynayman batilni. O'zi chiqib ketaman 2 soat o'ynab. O'tirmayman 24 soat ko'shani o'qqa zakas qilib, maqtari, bolalarimni boshqa xonaga qamab qo'yib. Qisqacha kelibsan. Bu xularimi kattasini yebsan, men birovdan tilim qisiq joyi yo'q, tushundingmi? Qot nima deb yozyapsan? Kut bilet. Aşina yotib uxlaring siz. Yippala o'lish yotibdi yana batil tashlaydi garing. Tomi. Ama bir saatteki telegramda yazadı. Aka bu profilimde TikTok yok. Şu an için kırk itelmiyor mu? Böyle hakikati yaparsın hiç kimi yok muydu böyle bu? Assalamu aleyküm Hacike. Cani zamanla içmiş seke yürüsüme. Ma gəldiklər qoyub sizə ki, intimas şu videoyu istəşə verin, minəm qoyayım, profilim gəstər, tutarım gəl. Gəl bir amma gəl, canlı.